Har yurgan yo'limdan gumonlaysizlar, duch kelgan kimsaga yomonlaysizlar. Omadim kelganda chidolmaysizlar, onajon nega buncha ko'rolmaydilar? Pul nima, pulxunning kiri deydilar, pul uchun bir-birin go'shtin yeydilar. Shundayin ichi qora kimsalar borki, yiqilsang bayramdek nishonlaydilar. Mana bugun keldi mani omadim, ishoning o'zgarib qolmadim. Cho'ntagingizga qo'limni solmadim. Tinch qo'ying, tinch qo'ying odamlar. Mana bugun keldi mani omadim, ishoning o'zgarib qolmadim. Cho'ntagingizga qo'limni solmadim. Tinch qo'ying, tinch qo'ying odamlar. Qo'ymasin Allohim o'zidan, ibratim otamning so'zidan, onamning duolari izidan. Mening ham omadim keldida. G'iybatlab ortimdan so'zlamang, o'zizcha xatolar izlamang. Mani sinishimni ko'zlamang, omadim yaratgan qo'lida. Mana bugun keldi mani omadim, ishoning o'zgarib qolmadim. Cho'ntagingizga qo'limni solmadim. Tinch qo'ying, tinch qo'ying odamlar. Mana bugun keldi mani omadim, ishoning o'zgarib qolmadim. Cho'ntagingizga qo'limni solmadim. Tinch qo'ying, tinch qo'ying odamlar. Har yurgan yo'limdan gumonlaysizlar, duch kelgan kimsaga yomonlaysizlar. Omadim kelganda chidolmaysizlar, onajon nega buncha ko'rolmaydilar? Pul nima, pulxunning kiri deydilar.